Bochka Gentrani mexanikasidan qidirib yuribsizlar. Mazlar, mana sizlarga Grand Avtoga заводской metallikdan olib kelib qo'ydim. Mashinamiz masla turibdi, 0 пробег da. Tan narxi nechi pul deb so'raysizlarmi? 13 500 dollar, azizlar. Bizada bilasizlar, naqd, avtokredit, выкуп va трейд-ин xizmatlarimiz ham bor. Mashina olib kelsangiz, hisoblab olib, buni beramiz, azizlar. Mashinamiz идеальный holatda turibdi, 0 пробег da. Niyat qilganlar bo'lsa agar, Grand Avtoga bemalol kelaverasizlar. Mashina идеальный holatda turibdi, azizlar. Yurgan masofasi 0. 63 kilometr yurgan. Mashinamiz заводской meydanchada, azizlar, juda ham ajoyib holatda turibdi. Bagaj holatlari, hamma narsasi bor, azizlar. Eng zo'r zo'r videolarni sizlar uchun qilib borishda davom etamiz. Bizlardan uzoqlashmanglar. Bunaqa videolarni o'tkazib yubormaslik uchun albatta bizlarga подписка bo'lib qo'yinglar, azizlar. Agar sizlarga sotiladigan mashinalar bo'lsa ham, bemalol bizani ofisga olib kelishingiz mumkin. Yaxshi, insofli narxlarda hisoblab olamiz, azizlar. Bu videoni esa pachka Gentra qidirib yurgan tanishingizga yuborib qo'yinglar. Savollaringiz bo'lsa, bemalol batafsil pastdagi raqamlarga telefon qiling. O'zingizni asrang, sog' bo'ling.